Kechagi kundan o'rgan, bugun shunchaki yasha. Hamda ertadan umid qil, lekin o'rganishdan hech qachon to'xtab qolma. Yana bir bora assalomu alaykum. Men yana bitta o'zim o'qib tamomlagan juda ham qiziq, ajoyib hikoya tarzida yozilgan o'zlikni anglash zavqi kitobini sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Darhaqiqat juda bir ajoyib tarzda yozilgan ekan hikoya qilib. O'zimiz o'zbek adibi tarafidan yaratilgan ushbu kitob. O'qib bo'lgach bo'larkan o'zimiz adiblar ham shunday kitob yozsa deb yubordim to'g'risi. Demak, ushbu kitob nima haqida? Ushbu kitob aytganimdek hikoya tarzida ketadi va men hozir muallif nomidan ozgina so'zlab beraman ushbu hikoyadan. Demak, boshladik. Do'stimni izlab ishxonasiga bordim. Do'stim yo'qligi sababli uning xonasida o'tirib turishim kerakligini aytishdi. Do'stimning xonasiga kirib o'tirar ekanman, u yoq bu yoqqa qarab, xonada odamga o'xshab ketadigan robotga ko'zim tushdi. Vo ajabo deb yubordim. Odamga o'xshab yasashibdi deya borib, u yoq bu yoqlarini tomosha qilib, o'zimcha assalomu alaykum deya bukilib hali o'rnimdan turmasimdan va alaykum assalom degan ovoz keldi robot tarafdan. Shunda robot, men robotman, sen kimsan deya savol berdi. Men hech ikkilanmasdan men odamman dedim. Shunda haligi robot birpas zangillab turdi-da bu hayotda 7 milliard inson bor. Sen aynan shu 7 milliard inson, ya'ni odamlardan qaysi bir xislating bilan ajralib turasan? Sen aynan ularning qay birisan deya savol berdi. Men yana javob berdim, men erkakman dedim. Robot yana birpas zimg'illab turdi. Hamda bu hayotda insonlardan tashqari barcha hayvonot va navodot olami borki, ikki jinsga bo'linadi. Faqat ulardan sening farqing pasporting borligida deya javob berdi. Hamda sen kimsan degan savolni yana takrorladi. Men ism familiyamni aytishga majbur bo'ldim. Shunda robot yana bir daqiqacha zinqillab turgandan so'ng O'zbekistonda seni ismi familiyang bilan yashayotgan 189 nafar inson bor. Seni qayerda ishlashing, qanday yashashing ham seni kimligingni anglatmaydi. Sen kimsan deya yana savol berdi. Sen o'sha 189 nafar insonning ichida qaysi birisan? Qanday xislating bilan ulardan ajralib turasan deya savol berdi. Menga avvallari bunday savol berishmaganligi tufayli yuzlarim qizarib, ustimdan muzdek suv quyib yuborganday bo'ldi. Darhaqiqat, avvallari men o'zimga bu savolni bermagan ekanman. Bu robot men bilan hazillashyapti shekilli, do'stim atay men bilan hazil qilyapti deb o'yladim-da, mana bo'lmasam senga hazil deb, men sevgilimning suyukli yoriman dedim. Kulimsirab. Shunda robot jimib qoldi. Men kula boshladim. Ha, temirkanlar, senda yurak nima qilsin? Senda yurak o'rniga plata bor-ku. Sen sevgini qayerdan bilasan deya uning ustidan kuldim. Shu kulganim o'zimga o'qdek qaytib keldi. Robot ozgina zimillagandan so'ng javob berdi. Xo'p, sen hozir sevgilingning suyukli yori bo'lsang, sevgilingning suyukli yori bo'lmasingdan avval hamda vaqtlar kelib sevgiling seni suyukli yorim deyishi uchun sening qanday xislating bor? Sen qanday xislating bilan qolganlardan ajralib turasan? Sen kimsan degan savol berdi. To'g'risi achchig'im chiqdi. Bu savolga javob bergim kelmadi. Asta-sekin bu yerdan qochish kerakligini bilib, ortimga tisarilib 1-2 qadam yurganimni bilaman. Robot yana savol berdi. Balki sen o'zingni Allohning suygan bandasiman dersan. Men orqamga qayrilib, o'zing bilar ekansan-ku, ablah deya hazilomuz kulimsirab javob berdim.
Xo'p, demak sen Allohning suygan bandasi bo'lsang, sen gunoh qilmaysan, ichmaysan, chekmaysan, 5 vaqt namozni kanda qilmaysan. Birovlarning dilini og'ritmaysan. Hamda Allohning barcha buyurgan ishlarini qilib yurasan. Undaylarni faqatgina farishtalar deyishadi. Farishtalar esa osmonda, sen yerdasan. Unda sen kimsan deya javob ber. Men hech ham javob berishni xohlamadim yoki javob bu savolga javob bera olmadim. Bu ajabo dedi robot. Nahotki shuncha yil yashab, sen o'zingni kimligingni bilmasang. Nahotki biror marta o'zingni kimligingni o'ylab ko'rmagan bo'lsang, o'zingni kimligingni bilmasdan turib, qayerga va nima maqsadda shoshilasan, qanday yashayapsan, nimani kutyapsan deya yana meni savollar bilan to'kib tashlay boshladi. Bilasanmi, o'zligingni anglashing nima uchun kerak? Shu paytgacha o'zligini anglamagan insonlar o'zligini anglagan insonlarga qul bo'lib ishlashgan. Deya savol berib, robot meni qiynay boshladi. Balki bularni o'ylab ko'rarsam, kimdir kelyapti deya robot o'chib qoldi. Dar haqiqat 1-2 daqiqa o'tmas do'stim keldi. Do'stim bilan salomlashgach, hech gapimizga qovushmadi. Do'stim, senga nima bo'ldi deya menga savol berdi. Yo'q, hech narsa dedim-da, iloji boricha bildirmaslikka harakat qildim. Hamda do'stim bilan xayrlasha turib, ushbu robot bilan gaplashib tursam bo'ladimi deya savol berdim. Do'stim albatta degan javobni berdi va men har kuni 3-dan 4 gacha band bo'laman. Aynan shu vaqtda kelib, robot bilan gaplashib turishing mumkin dedi. Shu joyda hikoyani birinchi qismi tugaydi. Hikoyani o'zlaring to'g'risi o'qib chiqishlaring kerak, juda ham qiziq hikoya. Men to'lig'icha bu hikoyani o'zlaring o'qimaganlaringcha yoritib berolmayman, sababi xuddiki asalni shirinligini sizlarga ta'riflab berayotganday bo'laman-da. Bilasizlar, asalni yeb ko'rmaguncha uni qanday mazasi borligini bilib bo'lmaydi. Bu kitobda ham xuddi shunday. 86 varoqli ushbu kitob mundarija ubu suv bilan olib tashlanganda 80 varaq qoladi. 2 kunda o'qib tugatsa bo'ladi ushbu kitobni. Juda qiziq. Menda shu elektron varianti bor. Darhaqiqat hech o'zimizga savol berib ko'rmaganmiz. Aslida men kimman? Nima maqsadda yashayapman va qayerga shoshayapman? Haqiqatda shoshamiz. Yoshlik davrlariga qaytadigan bo'lsak, yoshligimizda tezroq maktabga borishni, maktabni borgandan so'ng maktabni bitirishni, maktabni bitirgandan so'ng kollejga borishni, kollejni bitirgandan so'ng oliy ta'lim, ya'ni institut, universitetga kirishni, universitetga kirgandan so'ng tezroq u yerni tamomlab ishlashni hamda uylanishni va hokazo farzandli bo'lishni doimo nimanidir kutib yashaymiz. Shunchaki bugun baxtli yashaymiz. To'g'ri, kelajakdan umid qilib, yaxshi niyatda yashash kerak, lekin ertaga bormizmi, yo'qmizmi Alloh biladi. Har birimizni belgilangan bir vaqtimiz borki, o'sha vaqtda albatta ruhimiz tanamizni tark etadi. Bugun kimligimizni bilmasdan turib, ertaga kimdir bo'la olmaymiz. Misol uchun, men ertaga prezident bo'laman, men ertaga o'qituvchi bo'laman, men ertaga BMTni kotibi bo'laman yoki kotibasi bo'laman degan bir gapni aytishlaring mumkin. Lekin hech qachon kichkinagina bir maymuncha katta bir filga aylana olmaydi. Darhaqiqat, bugun kimligimizni bilmay turib, ertaga kimligimizni hech qachon bila olmaymiz. Aynan ushbu kitob o'zlikni anglash uchun juda ham katta ko'makchi bo'la oladi. Ushbu kitobning elektron varianti bor. Men ushbu kitobni shunchaki sizlarga bepul taqdim etaman. Faqat bitta sharti bor. Aytishadi-ku, tekin narsani qadri bo'lmaydi deyishadi. Shu videorolikni shunchaki 5ta do'stingizga, xohlasangiz Telegramni, xohlasangiz Telegram gruppalarga, xohlasangiz kanalga, xohlasangiz Instagram orqali do'stlaringizga, Facebook, Imo farqi yo'q. Shunchaki tarqatib qo'ying, bo'ldi. Shuni screenshot qilib, mana shu
telegram linkiga menga yozsalaring, telegram orqali chiqsalaring, men bu ushbu kitobni sizlarga shunchaki bepulga taqdim etaman. Nima uchun bu videorolikni bo'lishing deyapman? Sababi men ushbu videorolik orqali bitta insonning hayotini o'zgartira olsam ham, bitta raqam millionni milliardga, ishtirokchini chempionga aylantiradi. Shuning uchun marhamat, o'zingizni, o'zligingizni anglash uchun 5 daqiqa vaqtingizni ayamang. Ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.